Bitta mahsulot bilan bir nechta muammolaringizga yechim topa olasiz desam, ishonasizmi? Unda videoni oxirigacha ko'ring. Qo'limdagi ushbu Glembal Ersag massaj kremi nafaqat og'riq qoldiruvchi, balki davolovchi ham hisoblanadi. Hattoki Turkiyani o'zida ham tez yordam nomini olib bo'lgan. Ushbu mahsulotimiz har bitta xonadonda bo'lishi kerak deb hisoblayman. Chunki bu bo'g'im og'riqlari, oyoq og'riq, bel og'riq, grija, hattoki gaymarit va gemoroyga ham davo bo'la olgan. Bu reklama emas, aynan shu mahsulotimizdan ko'pgina kasalliklarga natijalarimiz juda ham ko'p. Agar sizda ham shunaqa muammolar bo'lsa va ushbu mahsulotni izlab yurgan bo'lsangiz, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Biz sizga 12 ta viloyatga ham yetkazib beramiz. Bitta mahsulot bilan bir nechta muammolaringizga yechim topa olasiz desam, ishonasizmi? Unda videoni oxirigacha ko'ring. Qo'limdagi ushbu Glembal Ersag massaj kremi nafaqat og'riq qoldiruvchi, balki davolovchi ham hisoblanadi. Hattoki Turkiyani o'zida ham tez yordam nomini olib bo'lgan. Ushbu mahsulotimiz har bitta xonadonda bo'lishi kerak deb hisoblayman. Chunki bu bo'g'im og'riqlari, oyoq og'riq, bel og'riq, grija, hattoki gaymarit va gemoroyga ham davo bo'la olgan. Bu reklama emas, aynan shu mahsulotimizdan ko'pgina kasalliklarga natijalarimiz juda ham ko'p. Agar sizda ham shunaqa muammolar bo'lsa va ushbu mahsulotni izlab yurgan bo'lsangiz, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Biz sizga 12 ta viloyatga ham yetkazib beramiz.